Tong ham otibdi. Kompyuterimdan soatni qaraychi. Ha, soat 10:30. Juda ko'p uxlab yuribman. Shohni chaqiraychi. Shoh, Nima? Tong bo'ldi, yura ketdik. Xo'p. Skladingdan короче, to'xtab tur. Anavi ko'chani bir aylanib kelaylik, ovqat qarab. Ha, xo'p. What the hell? Nima bu yer? What? Haliyam bunker qo'yib qo'yibmiz. Bular portlab ketmasmikin o'zi? Yo'q shekilli. Buni kim qilgan bo'lsa ham o'ldiraman. Bir nima olib kelaylikchi, bir nima bo'lar. Ovqat yegani bir nimalar olaylik. Ha. Ay, men hali och emasman. Men ham. Короче, menga qara. Nima? Ana u bolani chaqirib kelaman. To'g'rirog'i hozir telefon uraychi. Sen shu yerda turaver. Xo'p. Kompyuterimdan do'stimga telefon urib nima qilaman shu yerdan. Qaraychi yuqorisidan. Oho, juda katta ekan u. Ey, короче, ko'chaga bir chiqib kelaychi. Ye, What? siz kimsiz? Men Ismingiz? sening uyingni juda yo'q qilyapman. Ismingiz Doommi? Ha, Mr. Doom. O'zi menga Mr. Ha, bu yerni yo'qotib tashlang, ha, jonga tegdi sizni o'zi qarab yurgandim kim qildi deb. Yo'qoting bu yerni meni uyimdan. Hozir menga 1000 stak pul bermasang uyingni yo'q qilaman. 1000 stak? Men qayerdan topaman 1000 stakni? 3 blok qazalagandan bedrock chiqadi bu yerda. O'zing. Bu mening ishim emas. What the hell? Ha, mayli. Boraveringchi. Ko'ramiz, o'ylanishib Shoh bilan. Hoy, men keldim. Shoh, keldingmi? Ha. Seni qanchadan beri kutaman? Aytib ketsang bo'ladi-ku. Kompyuter o'ynab o'tirgandim kontor. Xo'p. O'ynaysanmi? Ha, yo'q. Mening kompyuterimda zaryad yo'q. Ha, unda zaryadga qo'yib qo'y. Xo'p. Короче, menga qara. Nima? Bitta Doom degan odam keldi. Ana u yerni hamma yerni dinamit qilib tashlagan-ku. Ha. Doom degan odam aytadi, 1000 stak pul berasan, keyin yo'qotaman deydi. 1000 stak? Ha, 3 blok kazlasa bedrock chiqadi. Ay, короче, qara, bunaqa qilamiz. Boramizda, men uni borgan yerida o'ldirib, yo'q, yo'q, yo'q. U 1000 stak pul so'rayotgan bo'lsa, u boy, uni o'ldira olmaymiz. Nima desa bo'larkan? Hozir, ey, bermaymiz. Nima qilarkan ko'ramiz. Yoki aldaganmikin, rasmmikin u? Ey, ko'raverlikchi, kech bo'libdi. Uxlaymiz. Bor, sen ham uxla, ertaga qiyin kun bo'ladi. Xo'p. Xayr. To'g'ri aka. Xayrli tun. Ay, belim juda og'rib qoldi. Shoh, Nima? turdingmi? Ha. Qani qaraylikchi, hali ham turganmikin? What the hell, hali turibdi, hali ham turibdi. Endi nima qilamiz? Menga qara. U bu yerga kira olmaydi, chunki kompyuterimizga kodni yozsak bu yer ochiladi, ya'ni mana bu yerga kirish yeri ochiladi. Mana bu yerni bosamizda kiramiz. Keyin esa ana u yerga nima desa bo'lar ekan, yashirinib o'tiramiz va buni dinamitlar bizga hech nima qila olmaydi. Xo'p. Hamma narsangni o'zingga sindirib ol. Ko'chamiz. Ha, aytgancha u yerga kompyuteringni ol. Kompyuterni nimada sindirsam ekan, menda ko'cha yo'qda, temir. Ey, menga qara, kompyuter kerakmidi? Kerak. Nima qilamiz kompyuterni? U yo'qolgandan keyin, o'zimiz boshqani sotib olamiz, chunki pulimiz ko'p, lekin unga pul Sen bermaymiz. ko'rdingmi? Yo'q. Ha. Ey, menga qara, короче, to'xta. Nima? Ana u jinni kelyapti shekilli. Xo'p. To'xtab tur sen. Sen ichkariga kiraver. Ay, ichkariga kirib tur, o'zim gaplashaman. Xo'p. Hozir seni ko'rsa 2 ekansizlar, endi 2000 stak berasan deydi. Xo'p. Qani, ana kelyapti. Shoh kirib ketgani ham yaxshi bo'ldi. Ha, mana kelyapti o'zlari. Hay, men senga 1000 стак pul bermayman. Nimaga? Bo'lmasa seni Uyimni yakson qilsang qil. Menga farqi yo'q. Meni bunkerim bor. Bunkerimga sen kira olmaysan. Bedrockni esa sindira olmaysan. Menga farqi yo'q. Unda portlata qol. Unda 1000 ta va'dani. Hozir to'xtab tur. O'talaman. Unda mayli. Unda Bor, nima qilsang qil. Adım Şah. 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 Qani bir ko'rsatgan. Tezlash, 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 tezlash. Tez chiqsin. Gel, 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 gel. Yo'rt, yo'rt, men bir uraman, tezroq borasan. Bor endi. Çok canım az. Men Xonangga kirib turgan bo'l. Men ne dedim? Ha, bu yerdan kiraman. Xona giza O'tirib tur. deraza bo'libmi? Yo'q, ivida o'tirgan bo'l xonangga. Men bu dedim-ku. O'ldirsang o'ldiraver degan yerimdan to'xtayman endi. Shohni men aytib kelaychi, to'xtab turinglar. Shoh, Nima? Shoh, Nima? yura ketdik. Ana jinni yo'qoldi. Xo'p. Bunkerimizga kirish kerak tezroq. Yuri. Aytgancha, kompyuterdan kodni terib chiqaman. O'tirib tur. Chiq. 81 92 61 81. Ketdik. To'xta, sen bosasan, men kiraman. Ey. Jinnimisan? Ye, kira olmadim. Endi men bosaman. Xo'p. Bo'ldi, tush. Bu meniki. Men ana buni sandiqda bor ekan. Tezroq kel. Xo'p. Tezlash, nima qilyapsan? Bo'ldi. Bor, jang yotib tur, men bu yerni to'g'rilab yuboray. Ha, xo'p. Men bu yerini xato qo'yibsan-da. Hay, menga qara. Nima? Sen mana bu yerda yashirinib tur, karavating tagida. Hech nimaga ko'rinmay. Okeymi? Xo'p, sen bo'laver. Ha, mayli. Ha. Yashirdingmi? Yashiringan bo'lsang yotaver. Ana u jinni boshlayapti shekilli. Men buni sindirib qo'yaylik. Hay, portlasang portlatib yuboraver. Xo'p. Yo'q, yo'q. Bombalar tushyapti. What the hell? Yo'q, yo'q. Yo'q! Iltimos! Unaqa qilmang. Bo'ldi. Yo'q, what the hell? What the hell? Yo'q, bombalar tushyapti. Iltimos, uyimni ustiga emas. Yo'q, uyimga tushyapti. Yo'q. What the hell? Iltimos, unaqa qilmang. Ay, uyimga ham tushyapti. What the hell? Nima qilib tashladingiz bu yerni? Hatto ekranim ham qotib qoldi. Voy, bedrock sindi. What the hell, bedrock sindi bolalar. Ha, aytgancha bu yerda knopka bor edi, shu portladi shekilli. Yo'q. Voy, nima bo'ldi endi, nima qilaman? Hay, portladi. Shunga qattiq portladi. Ha, bu yerni qara, uyimiz yo'qolib ketdi, hatto kompyuterlarimizni ham. What the hell? Men endi bizning uyimiz bunker bo'ladi. Butun umrga yoki uy quramiz. Yo'q. Qara. Qarachi, hozir men obunachilarimga gap aytib yuboray. Bilasan axir meni obunachilarim borligini. What the hell? Obunachilar, like, obuna bosib qo'yinglar. Ikkinchi qismida men Dumni borib, kasrida borib jang qilib kelamiz shoh bilan va uning uyini ham bizning uyga o'xshab portlatib tashlaymiz. Hatto o'zini ham o'ldiramiz va eng oxirida ko'tiga potion tiqamiz. Agar o'lib qolmasa. Короче, like, obuna bosinglar, chunki biza 300 ta bo'lishimiz kerak. Xayr, do'stlar.